Assalomu alaykum muhtaram tele tomoshabinlar. Studiyamizga taklif qilingan hurmatli mehmonlar, xush kelibsiz. Bugun 15-mart xalqaro iste'molchilarning huquqlarini himoya qilish kuni. Bu nihoyatda dolzarb mavzu va hammamizga tegishli, chunki har birimiz kim bo'lishimizdan qat'iy nazar iste'molchi hisoblanamiz va har birimizni sog'ligimiz, hayotimizni sifati biz sotib olayotgan mahsulotlarni va bizga ko'rsatilayotgan xizmatni sifati bilan chambarchas bog'liq. Men o'ylaymanki, bu borada mamlakatimizda amalga oshirilayotgan ishlar va oldimizda turgan dolzarb vazifalarni biz xolis muhokama qilamiz. Endi har gal bir Abdurov biz ko'rsatuvimizni shu kunda eng dolzarb mavzusidan boshlaymiz. Endi mana 15-mart esingizda bo'lsa, o'tgan yili 1-marta qayd qilindi degan bir sovuq xabar. Keyin endi boshimizdan xalqimiz kechirgan bütün dunyo xalqlari kabi ko'chalar huvullab qoldi, faqat haligi tez yordamni bir qandaydir ovozi eshitiladigan, hali bunga tarixda bir qandaydir ma'noda qaytib tahlil qilinsa kerak. Endi mana bitta ma'lumot e'lon qilindi. Bugun mana 9-mart kuni poytaxtda 11 ta yangi holat aniqlangan bo'lsa, 10-mart kuni birdaniga 71 ta, 12 mart kuni 70 ta, 13 mart kuni 77 ta, 14 mart kuni esa poytaxtdagi holatlar 93 taga yetdi. O'zbekiston bo'yicha 111 ta yangi holat qayd etildi. Endi birinchidan biz bir narsani chuqur anglashimiz kerak. Dunyoda hali karantin hech bir mamlakatda bekor qilingani yo'q, hali bekor qilinmaydi. Aksincha hozir emlash ketyapti. Va Yevropa qit'asidagi ba'zi mamlakatlarda ahvol juda jiddiy. Biz endi xudoga shukr nisbatan yaxshi, lekin mana shu raqamlar bizani nimaga undayapti? Hushyorlikni yo'qotmaylik. Hech qachon unutmaylikki, bu narsa ketmas ekan. Faqat biz endi mana shu sharoitda ishlash va yashashga o'rganishimiz kerak. Vahimaga o'rin yo'q. Eng yomon narsa vahima. Vahimadan ko'ra biz tibbiyot xodimlarini, maxsus komissiyani ko'rsatmalariga rioya qilib jamoat transportida talab bo'yicha o'sha niqoblarni taqib, qo'limizni yuvib, antiseptik vositalardan foydalanib yursak, hammamiz birgalikda hissa qo'shsak, bu narsani biz mamlakatimizda juda katta tajriba orttirildi. Albatta oldini olishga erishamiz, lekin afsuski ba'zi hollarda bo'ldi endi o'tib ketdi. 500 kishilik to'ylar, yana quchoqlashib ko'rishlar, bir xonaga 50 talab biqinib olishlar haligi ma'rakalar, menimcha hozir bulardan ehtiyot bo'lishimiz kerak, chunki dunyodagi prognozlar uncha yaxshi emas. To'g'ri. Bu yog'i faqat o'zimizga bog'liq. Men shunday yaxshi, emin erkin ishga borishni xolaymizmi, demak, shifokorlarning tavsiyasiga rioya qilib, o'zi umuman endi bundan buyon xulosa chiqarishimiz kerak. Doimo toza yurish, ehtiyot bo'lish, shifokorlarning tavsiyasiga uyimizda ham, ko'chada ham rioya qilish. Mavzuga o'tsak, mana qonun bor, 96 yilda qabul qilingan. Prezidentimizning 2018 yildagi farmonlari ham bor. Bu masala juda ko'p muhokama qilindi. Xo'sh, bugungi kunda O'zbekistondagi iste'molchilarning haq-huquqlarini himoya qilish, kafolatlashga umuman qanday baho berish mumkin? Bizani huquqlarimiz qay darajada kafolatlangan? Marhamat. Avvalo 15-mart xalqaro iste'molchilar huquqlarini himoya qilish kuni sifatida nishonlash, bu o'zi alohida bir tarixga ega. Bevosita bu mazkur iste'molchilik harakati shaklida dastlab vujudga kelgan va 20-asrning 60-yinchi yillariga kelib bu harakatdan institutsionalizatsiya tizimiga o'tgan, ya'ni maxsus xalqaro institutlar paydo bo'lishni boshlagan va bevosita bu Amerika bilan bog'liq va Amerika prezidenti Jon Kennedini shu xalqaro kongressga kirib o'zining munosabatini bildirgan va bevosita iste'molchilar alohida normativ qonun kongressi gapirgan gapi asosida va bu harakatga aylanganligini biz tarixdan bilamiz. Bevosita O'zbekistonda 96 yil, darhaqiqat to'g'ri aytdingiz, 1996 yil 26 aprelda qabul qilingan iste'molchilar huquqlarini himoya qilish to'g'risidagi qonun ham bizda mazkur alohida shu sanani nishonlashga va mazkur sana doirasida alohida iste'molchilar masalasidagi qilinayotgan ishlarimiz sarhisob qilib o'sha yo'nalishda, ya'ni kelajakda nimalar qilishimiz mumkinligi to'g'risida bir o'ylashga chorlaydigan bir kun sifatida nima qilinadi va so'nggi mana agar o'zimiz shu nima qilinadigan bo'lsak, so'nggi 5 yillikdan bevosita mazkur tadbirlar ham
kundan kunga ommalashib xalqning, ya'ni ayni fuqarolar iste'molchi sifatida haqqlarini kundan kun tobora anglab, oldin buzilgan bo'lsa shuni ko'z yumib, hatto shu huquqi borligini bilmagan fuqarolarimiz bugungi kunda aslida shu mavjud huquqlarini iste'molchi sifatidagi qonuniy huquq va erkinliklarini bilib borayotganligini guvohi bo'ladi. Katta rahmat. Hozir endi qisqagina reklama, keyin o'sha amaliy natijalarga o'tamiz. Qaysi holatlarda ko'p buzilmoqda va ularni qanday chora ko'rilmoqda ularga nisbatan agentlik vakilidan ham iltimos qilamiz va ularni kelajakda takrorlanmasligi uchun nima qilish kerak? Marhamat, reklama bo'lsa. Demak, biz Abdurauf jonli efirdamiz. Mana mahsulotlarni ko'ryapmiz. Men to'g'risi lupada ham ularni o'qiyolmadim tarkibini. Hali ko'rsatamiz. Mutlaqo yo'q. O'zbek tilida deyilgan, o'zbek tilida ham emas. Xorijiy tilda, demak, muammolar katta. Men iltimos qilaman tomoshabinlardan mana shu iste'molchi sifatida hammamizda haq-huquqlarimizni kafolatlashi lozim bo'lgan mutasaddi tashkilotlar vakillarini biz studiyamizga taklif qilganmiz va sizni xolis bahoyingizni kutib qolamiz. Hamma yaxshi desa, demak, rahmat. Lekin muammolar bor bo'lsa, sifatsiz mahsulotga duch kelayotgan bo'lsangiz, mashina sotib olib, ichiga suv o'tib ketayotgan bo'lsa, uni ham ayting, mana agentlik bor. Biz bularga sizni nima deydi, bahoyingizni yetkazamiz. Abdurauf aka, keyingi yillarda menimcha juda katta bir to'siqlar qo'yilyapti. Bugun o'qib qoldim, 847 ta mahsulotga taqiq qo'yilibdi. 153 ta mahsulot noqonuniy ishlab, noqonuniy standartdan o'tmasdan. A bular odamlarning salomatligiga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Marhamat. Ha, avvalambor Qutus aka, bugungi efir uchun katta rahmat va xalqimizni shu bugungi muborak kun bilan, bayram bilan tabriklaymiz. Va biz faqatgina 15-chi martda emas, har kuni iste'molchilarimizning albatta huquqlari, manfaatlarini himoya qilishimiz kerak. Endi faraz qiling, ko'chadan uydan ko'chaga chiqdik. Iste'molchi sifatida biz sifatli xizmatdan foydalanishimiz keladi. Sifatli tibbiyot sohasidan, sifatli yo'llardan, umuman hamma sohalarda biz sifatli tomonlardan foydalanishimiz keladi. Ming afsuski, bugungi kunda shu iste'molchilarimizni shu sifatli mahsulot deymiz, sifatli meditsina deymiz, sifatli ta'lim deymiz, sifatli yo'llardan yurish deymiz. Umuman biz shularda barcha huquq va manfaatlarini 100% kafolatlay olayapmizmi yoki yo'qmi degan savol tug'iladi. Ming afsuski, bu savolga 100% ta'minlayapmiz deb javob berishimiz qiyin bo'ladi ancha. Chunki bu iste'molchilarimiz oldida juda katta muammolar turibdi. Mana tegishli vazirlik, idoralar, federatsiya va agentliklar bilan birgalikda biz hamkorlikda albatta ishlarimizni yana kuchaytirishimiz kerak. Xuddi shunday, umuman O'zstandart agentligi o'zini faoliyat doirasidan kelib chiqib, shu iste'molchilarimizni, xalqimizni sifatli mahsulotlar bilan ta'minlashga va mamlakatimizda sifat infratuzilmasini shakllantirishga juda katta e'tibor qaratyapti va ommaviy axborot vositalarida biz e'lon qilib borganimizdek, birgina 2021 yilning o'zida agentligimiz huzurida departament mutaxassislari bilan tekshirilganda respublikamiz bo'yicha 1024 ta korxonalardan 153 tasida me'yoriy hujjatlarsiz standartlar joriy etilmasdan mahsulot chiqarilayotganligi ma'lum bo'ldi. Endi bu korxonalar endi u yoki bu mahsulot ishlab chiqaradi. Tekshirilganda. Endi buni tahlil qilganimizda 391 ta oziq-ovqat sanoat korxonalaridan 60 tasida 189 ta yengil sanoat korxonalaridan 55 tasida, 136 ta qurilish mahsulotlari korxonalaridan esa 23 tasida, 136 ta qishloq xo'jaligi mahsulotlari korxonalaridan esa 9 tasida standartlar joriy etilmaganligi aniqlandi. Bu nima degani? Bu standart asosida mahsulot ishlab chiqarilmasa, bu mahsulot qanaqa qilib biz buni iste'molchiga tavsiya qilamiz? Bu sifatsiz mahsulot deyilgani bo'lsa. To'g'ri, bu korxonalarga amaliy yordam berdik, standartlarni joriy qilishga, boshqa qilishga. Lekin shu mana tarmoqlar kesimi, odamlarimiz mana bugungi kunda Qutus aka, nima uchun ko'p holatlarda yo'llarimizdan norozi? Uydim chuqur yo'llar. Kuni kecha mana vodiyda mana turk birodarlarimizning katta bir yuk mashinasi bir chuqurga tushib, balon yorilib ketibdi. Xafa bo'lib mana ijtimoiy tarmoqda gapiryapti. Qaysiki sohada iste'molchilar manfaatlari ta'minlanmayotgan bo'lsa, bilingki, bu sohada xalqaro standartlar, xalqaro me'yorlar qabul qilinmayapti. Va o'sha soha tarmoqlarida mas'ullari, texnik qo'mitalar deymiz, mana shu sohalarga xalqaro me'yorlarni agar vaqtida joriy qilinganda, vaqtida shuni tarmoqqa joriy qilinsa, albatta shu joylarda sifatli mahsulot bo'ladi, sifatli xizmat bo'ladi va biz iste'molchilarimizni albatta huquq va manfaatlarini himoya qilgan bo'lamiz. Esingizdami, bundan bir necha yil avval muzqaymoq chiqaraman deb vodiyda
qancha odam birdaniga hali tekshirilmagan, zaharlangan, unaqa holatlar. Endi qanday qilib, mana endi sizga so'z beraman, men o'zim ko'rdim, endi reklama bo'lib qolmasin. Lekin mahsulotlarimiz yo'q. Mana-da, men hayron qoldim, mana hali ko'rsatishsa, mana agar shuni ko'rsating, operator ko'rsata olsa mayli, endi men bu reklama buni lupada ham o'qib bo'lmaydi. Xullas qanday qilib mana buni men o'qiy olmadim endi siz aytib berdingiz bu xorijiy tilda. Komiljon siz ham kelib yordam bering. Muddatini aniqlash juda qiyin. Demak bizda ichki bozorimizda Abdurauf keskin muhofaza qilish faqat standart talablariga javob beradigan mahsulotlar bozorga kirish kerak. Albatta. Hech qanaqa bu salomatlik biz obiyapmiz shuni. To'g'rimi to'g'rimi? Quddusga yaqinda mana agentligimiz tegishli idoralar bilan birga import chetdan olib kelinayotgan 876 turdagi import mahsulotlariga ham biz taqiq qo'ydik. Nimaga? Chunki standart talablarga javob bermaganligi uchun. Yevropa bozorlarida bu sifatsizlik aniqlangan va bizlarga shuni olib kirish holatlarini oldini olish uchun biz shu mahsulotlarga taqiq qo'ydik. Bizga endi maqsad boshqacha nazar bilan qaramoqchi bo'lganda. Endi albatta shu olib kelish, olib kirish holatlari albatta bo'lgan bo'lishi mumkin. Ming afsuski bozorlarimizda endi hozir ham mahsulotlarimizni 100% sifatli deb ayta olmaymiz. Albatta sifatsiz mahsulotlarimiz ham yetarli. Shuning uchun standart agentligi, uni hududiy filiallari, departament, umuman boshqa faoliyatimizda asosiy turdi maqsadi mana shu sifatni nazorat qilish. Chunki sifat bo'lmasa albatta iste'molchining huquqlari to'g'risida gap bo'lishi mumkin emas. Endi Abdurauf mana bir nimani adolat bilan tan olish kerak. Bu narsalarga qarshi ochiq oshkora kurash endi mana 3 yil 4 yil bo'ldi-da oldin biz bu monopolistlarga yaqinlashib bo'lmasdi. Bozorga ham kirolmas. Chorsuga borsak, bir jurnalist borib qolsa tamom bu yoqdan qaytib chiqishi ham qiyin, hali bozorga kirish ham muammo edi. Kirish ham. Endi hozir hamma sharoitlar yaratib berildi, lekin shunga qaramasdan mana shunaqa sifatsiz, balkim salomatligimiz uchun o'ta xatarlidir. Biz bilmaymiz buni. Standarti bo'lmasa, to'g'rimi? Albatta. Bu qayerda qilingan? Marhamat. Izohlang, keyin buni uchun mutaxassislarimiz sharh berasizlar. Marhamat. Shu nimalarga e'tibor qaratish lozim? Assalomu alaykum, hurmatli iste'molchilar va yig'ilish ishtirokchilari. Mana bugungi kunda qisqacha departamentda yanvar-fevral oylarida profilaktik tadbirlar bo'yicha qisqacha ma'lumot bersam. Ayting. Abdurov akam ta'kidlagandek, 2021 yil yanvar-fevral oylarida 1024 ta korxonalarda profilaktik tadbirlar o'tkazildi. Ushbu profilaktik tadbirlar natijasida korxonalarga 621 ta korxonaga 2095'te me'yor hujjatlar ya'ni standartlar bilan ta'minlandi. Shuningdek 110 ta korxonaning 641 tasini o'lchov vositalarini davlat qiyoslash ko'rigidan o'tkazishda amaliy yordam berildi. Shuningdek 62 ta korxonaga sertifikatlashtirishga amaliy yordam berildi departament tomonidan. Lekin afsuski hozirgi kunda korxonalarda yetarlicha kamchiliklar aniqlandi. Bu bo'yicha 153 ta korxonada me'yoriy hujjatlarsiz ya'ni standartlarsiz mahsulot ishlab chiqarayotganligi aniqlandi. Endi hozirgi kunda ommaviy axborot vositalari. Yo, endi kechirasizlar, bu 150 ta degan korxona bu katta katta. Albatta, 153 ta. Orada 3 kishidan ishlasa u kechirasiz, 300-400 ta odam ishlaydi endi kamida-da. Bu nima degani o'sha standartsiz ishlab chiqaradi degani bu nima? Masalan, kalbasani standartsiz ishlab chiqqan deganda biz qanday tushunishim? Demak, shu bozorga chiqyaptiki, odamlar olayaptiki, u korxonalar ishlayapti. To'g'rimi? Faqat arzonroq bo'lishi mumkin. Ko'chada sotilishi mumkin, marhamat. Mahsulot standartsiz ishlab chiqariladi deganda mahsulotda har birini o'zini standarti bo'ladi, ya'ni me'yoriy hujjat bo'ladi. Ushbu standart asosida mahsulot ishlab chiqariladi. Bunga asosan buning tamg'alanishiga O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi tomonidan 2017 yil 12 iyuldagi 490 sonli qaror bilan tasdiqlangan mahsulotlarni tamg'alash yo'lida uning xavfsizligi to'g'risidagi umumiy texnik reglament asosida mahsulot tamg'alanishi kerak. Hurmatli iste'molchilarimizdan biz shuni iltimos qilib qo'yardik, mahsulotni olayotganingizda mahsulotning tarkibiga, ishlab chiqarayotgan vaqtiga, sanasiga va uning tashqi ko'rinishidagi tashqi ko'rinishlarga qat'iy e'tibor qaratishingizni so'raymiz. Misol uchun ushbu kalbasa mahsulotini endi yoshi 50-60 dagi inson ko'ra lupa bilan ham ko'ra olmaydi. Men masalan o'zim gazetani shunday ko'zim bilan o'qiyman. Ataylab mana
Kuzeyine kop geldim. Şimdi afsus ki operatörümüz olamadı. Ya bana, kursatın ki bana. Bana, kanı eğer şunu bir... Hani katartırın kanı bir ortadan korunar mıkın? Merhamet. Bu Uzbek dilinde yazılgan mı? Kanun kayıda bu içi? Kayırda yazılgan? Yok, bu... Importdan kelgan mahsulot bo'lib, prezidentimizni tegishli qarorlari bilan o'zi 2020-yil 1-avgustdan boshlab o'zbek tilida markirovkalanishi, ya'ni mahsulotlar markirovkalansin degan qaror qabul qilingan. Shart, albatta. Lekin talab bor. Bular hozirgi kunda ayrim haligi qo'shtirnoq ichidagi tadbirkorlarimiz hozir ham amalda kiritilmadi bu. Şimdi bunların işi, mayli şimdi, hiç kursa işlep çıkarılırken cüvayı kursatılırken mi? Bu kaysıdır, mamlakat mı? Bunu kim okuradı? Albatta, bunda işlep çıkarılırken mamlakat normal kursatılırken, lekin yazığı, cüdeyem kiçkine, bu Uzbekistan'da standart talablarına cevap vermeye, çünkü cüde kiçkine, teknik reglament talablarına son, ozu mahsul, çünarlı, yedik yedik kursatıcı belirlen yani. Şunu gidelim bana bu, ushbu mahsulotimiz, misol uchun mana slivichni asobiy deyilgan. Bu sariyog' deganda? Sariyog, bu nomlanishi shunday, lekin bu spread, ya'ni o'simlik yog'laridan bu ishlab chiqarilgan bu. Bu sariyog emas bu. Sariyog emas. Sariyog emas. Lekin men ham ko'rib shuni arzoningina ekan sariyog deb. Sariyog deb tushunish, lekin bu spread. 14 mingmi kilosi? Narxi arzon. Arzon. Shuni bizga bolalarga olib beryapti-da ko'pchilik. Chalg'ituvchi harakatda bu tadbirkorlik subyekti tomonidan. Ya'ni korxona mana magazinga borasiz, do'konda sotilyapti. Qaraganingizda slivichni deb qo'ygan. Slivichni deb qo'ygan. Sariyog. Uni iste'molchi boradi-da, mana sariyog deb turib sotib oladi uni. Lekin amalda u spread, o'simlik yog'i, uni trans izomer yog'lari juda baland. Bu degani sog'liqqa nonga surtib bolalarga berish mumkin? Yo'q, yo'q. Afsuski, afsuski, afsuski. Marhamat, marhamat. Yo'q, bizani bugun shu o'zbek qilib aytaman, mana shu spiritlarni sotadigan do'konlarga kirsangiz, yaqinroq keling. Yaqinroq keling. Spiritlarni sotadigan do'konlarga kirsangiz, mana shunaqa mahsulotlarni sariyoqlarning orasiga qo'yib qo'yishadi. Ya'ni siz iste'molchi sifatida kirib do'kondan sariyoq olaman desiz, narx-navosiga qaraysiz, peshtaxtada. Narx-navosini bo'yicha qarasangiz, buniki arzon bo'ladi. Albatta, siz bundan uzoqdan qarasangiz, slivichni ekan, sariyog' deb olasiz. Lekin chek urganda bular spread deb yozishadi. Lekin bilmasdan turib, siz korzinangizga, anaqangizga, savatchangizga solib olib chiqib ketishga majbur bo'lasiz. Bu ham bir qanaqadir tadbirkorlarni nima deydi, o'zicha o'ziga yarasha chalg'itish. İstemolchilarning haq-huquqlariga haqiga xiyonat qilish, yani, uni aldash, yani, to'g'rimi? O'zini siz xarid qiladigan mahsulotlar orasiga shu mahsulotlar qo'yib qo'yishadi, solib. Ya'ni sariyog'i orasiga aldash, chalg'itish, aldash. Yana, yana hozir bu do'kondan olinganmi hozir bu namunalar yoki ishlab chiqaruvchi shu importyorlardanmi? Do'kondan. Yana yana bitta masala bor, shu joyni aytib o'tmoqchiman. Shuni tugatib olsa-da bu chunki yo'q, mana qanday narsada bu aytayotgan masala bu to'liq insofli tadbirkorlarimiz tomonidan respublika hududiga olib kirilib, boshqona to'lovlarini to'lab amaldagi qonunchilik tartibiga ko'ra o'zbek tili davlat tilida markirovka qilinishi kerak bo'lganiga amal qilayotgan tadbirkorlarning maqsadi bo'lmasligi ham mumkin. Nimaga? Yaqinda federatsiyamiz shunaqa murojaat kelib tushgan, o'zim o'rganganimni bildimki, juda ko'p nima deydi, rasmiy dillerlik kompaniyalar tomonidan murojaat qilinyapti. Aylanma yo'llar bilan aylanma yo'llar bilan qo'shni hududlardan kirayotgan mahsulotlar borki, qanaqa bo'ladi? Siz ayrim fuqarolar olib keladi, bo'lib olib kirib berasiz, kimdir shu chegara hudud posti oldida uni yig'ib oladida, kelib ko'tarasi ulgurjizga sotadi. Va mana shunaqa ayrim mahsulotlar borki, do'konlarga shu narsa tarqatilyapti. Rasmiy ravishda dillerlik bilan shug'ullanadigan importyor bo'lib olib kirib O'zbekiston olib kirayotganlar buni orqali zarar ko'radi. Chunki siz mendan buni mana shu qonuniy talabda O'zbekiston olib kirgan mahsulotni 1000 so'mga sota oladigan bo'lsangiz, bular bu yoqqa kelib 700 so'mdan unga sotayapti. Do'kon 700 so'mdan foyda ko'proq qilyapti. Shunaqa sotayotgan holatlar mavjud. O'shaning uchun pul deb millatning salomatligiga zarar, bir-birimizni aldash. Eng asosiysi iste'molchilarimizning huquqlari paymol bo'lyapti. To'ppa-to'g'ri, o'shaning uchun iste'molchilar do'kondan xarid qilinayotgan payti mazkur mahsulotlarning muvofiqlik sertifikatini so'rab ularni talab qiladigan bo'lsa, mana biz vaqtdan qizg'anamiz. Bizda o'zimizda ham ayb bor-da. Vaqtdan qizg'anamiz, tezroq harakat qilib arzonlikka uchamiz. Agar sal
şu harit kılıkken mahsulatı kanı sertifikatı var mı? Kaçam ki yansan degen manada bir iki martta savol verip satı uçunu yani tadbirkorunu sal katıra talep kıla degen bu ise ikinci martta onlara mahsulatı satmayın. Çünkü olma genden ki o reputasyonu tahsil kıyandan ki bugün dokan kakup bugün iki martta şu dokanda şuna kadar savol bulgandan ki o gayet koy bu dokançını aldı kırmayın deydi. Hamas mahsulatı bırak degen mahsulatı. Kana bir iki misal kiyin şerali kiyin bana agentlik bana silahını vazifelerin. Şundak reydle kılıp kanak kılıp dokanda kelib chiqishi shubhali bo'lgan narsa sotilishi mumkin do'stim. Men borib olamanda, men unga ko'zim ham o'tmaydi. O'tgan lupa ham olib bormaysiz. Ataylab qilinganmi degan fikr ham paydo bo'ladi. Slivichnimi, slivichnida. Bechora o'zbek xalqiga, ayniqsa bolalarimizga mana buzoq go'shtidan qilingan deb qo'yibdi mana. Mayli, nomini ko'rsatmaylik. Mana buzoq go'shti, telyatina, sadjika deganmi, buzoq go'shti rasmini chizib qo'yibdi. Teliyatini çıram. İçini açsayız bu şor, katken non, balala salamatlığı için ota hatarlı şoram kurutulgen. Bunu yendi bir merhamat. Mesela adli pişirikler. Uy şaraitede tayırlarım. Hemenimiz bilmemiz magazinlerde tarkatlı yaptı. Çıraylı karabukada pişirikler. Hemenimiz kaygadır mihmanga baramız. Olağımız 30-40 bin yap getirmiş. Hiç kende yarlık yok orada. Kaçan işlep çıkarılgen doğrusu da yok. O'zbekiston hamma magazinlarda mana shu turibdi. Sizga boraman, men 20 mingga tushadi menga ishlab chiqarishim korobka. Sizga 30 mingga, 36 mingga sotasiz. Siz o'sha 6 ming qoladi magazinda. Sizga ko'proq pul qoladi. O'shaning uchun uy sharoitida tayyorlanayotgan pishiriqlar juda ko'payib ketdi hozir O'zbekiston magazinlarida. Endi hamma magazinga borib ko'rsangiz, standartga javob bersin-da. Standartga javob bermaydi. U yerda hech qanday yorliq yo'q. Bu tekshirilmaydi. Mana endi agentlik demak eng asosiy vazifa bular endi jamoat tashkiloti mana xalqni haqiqiy himoyachisilar bunaqa holat vakolat berildi prezidentimiz shuni ataylab tashkil qildilar maqsad vazifa qo'yildi birorta bunaqa holat bo'lishi o'zi mumkin emas huquqiy qonun ustuvor davlatda buni ahvolni ko'rib turibsiz-ku Uzaga to'g'ri aytdingiz, bugungi sana munosabati bilan ham o'zi asosiy maqsad emas, mana jamoatchilik nazorat subyektlari, vakolatli organlarni yig'ib, juda ham to'g'ri bir dozar mavzuda yig'ildik. Katta rahmat tashkilotchilarga. Mana haqiqatan ham O'zbekiston Prezidentining 2019-yil 11-sentabrdagi 58-17 son farmoni bilan monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi huzurida vakolatli yagona davlat siyosatini yuritadigan iste'molchilar huquqlarini himoya qilish agentligi tashkil qilindi. Agentlik o'sha iste'molchilar huquqini himoya qilish sohasida yagona davlat siyosatini yuritish i muvofiqlashtirish vazifalari yuklatilgan. Albatta bugungi iste'mol madaniyati orqali biz boya aytib o'tilgandek hamkasblarimiz o'sha har bir xarid qiladigan mahsulotimiz orqali o'zimizni hayotimiz, sog'ligimiz, xavfsizligimiz eng avvalo turadi. Boshqa omusimizda ham davlat tomonidan o'sha barcha xo'jayin yurish subyektlarining faoliyati kafolatlangan bo'lsa, bunda iste'molchini huquq ustuvorligi belgilangan. Biz faoliyatimiz asosiy maqsadi o'sha eng avvalo xalqimizni, iste'molchilarimizni xabardorligini oshirish. Birinchi navbatda huquqiy bilimini oshirish, iste'molchi sifatidagi iste'molchilik madaniyatini oshirish. Qolaversa, ushbu sohada qonun buzish holatlarini oldini olish maqsadida ta'sir choralarini ko'rish kerak bo'lsa, uni bartaraf qilish, vakolatli organlar bilan, xalqaro hamjamiyat bilan hamkorlik qilgan holda sohani tartibga solish eng asosiy vazifa. Albatta bu bugungi kunda iste'mol bozorida. Kechirasiz, hozir hammasini men o'zim ham borib olib uni o'qiy olmasam, mana yozib qo'yibdi chiroyli qilib, tarkibi bo'lmasa, sanasi bo'lmasa, men uni bir haligi tergovchi emasman-ku, buni olib kel, qog'ozini olib kel, shoshib turibman, peshtaxtada turibdimmi, men olishim kerak, men ishonaman. Chunki bu do'kon. Eng katta muammomiz endi shu, men so'ramoqchiman, sizlarda vakolat bormi? Mana chet elda xudo ko'rsatmasin, muddati bir kun o'tib ketsa agar, bo'ldi, uni javobgarligi, u javobgarlik bilan qutulmaysiz. 3 kun oldin qo'yib qo'yadi, 3 barobar arzon qilib yoki tarqatadi. Vakolat bormi mana do'konlarga kirib, qani nazorat sotishni kontrolni olib, bu nima, buni chiqaring. Bu qanaqa deb bormi vakolat yo'q? Albatta, shu farmon bilan agentlikka vakolatlar belgilangan, funksiyalari belgilangan. Mana eng asosiysi o'sha iste'mol bozoridagi sifatsiz boyga iste'molga yaroqsiz mahsulotlardan tozalash maqsadida nazorat har tadbirlarini o'tkazish ham yuklatilgan. Mana yaqinda hukumatimizni joriy yil 8-fevralda 59-sonli qarori ham qabul qilindi. Mana ko'pchilik buni xabarligi bor.
maqsad o'sha vakolatli organlar bilan ijtimoiy tarmoqlarda yoki murojaatlar orqali yoki o'zimizning tahlillarimiz orqali bozordagi sifatsiz o'sha tovarlardan tozalash maqsadida uni nazorat qarini amalga oshirib, ekspertiza test sinovlaridan o'tkazib, uni iste'moldan chiqarish bo'yicha tadbirlarni amalga oshiramiz. Bugungi kunga qadar mana 20-yil o'zida 88 nomlanishdagi 12 turdagi tovar mahsulotlar nazorat qarida amalga oshirildi. Shulardan 28-tasi nomuvofiq deb topildi. 38 nafar bu juda ham katta ko'rsatkich. 38 nafari qalbaki mahsulotlar. Shulardan vakolatli organ orqali biz buni sertifikatlarni bekor qilish va boyagi boshqa muassasa organlar orqali ham iste'moldan chiqarish bo'yicha choralarni ko'rdik. Bir hozir endi yana bir bor endi bozor munosabatlari reklama vaqti ekan, qisqa reklamamiz bor. Buni bir sabablarini nima mana shunaqa bo'lyapti? Kim uni olib kiradi? Kim buni? Eng katta bizning muammomiz qonunchiligimiz. Hozir shuni agar ruxsat bersangiz aytmoqchiman-da. Katta rahmat. Hozir mana qisqacha reklamamiz. Marhamat. Marhamat. Biz efirdamiz. Demak, sizning fikringizcha taklif qonunni qayta albatta ishlash kerakmi yoki qayta qonun qabul qilish sizning taklifingiz? Iste'molchilarni mana raqamlarga murojaat qiladigan bo'lsak, 20-yilda agentligimizga vakolatli organ sifatida 21427 murojaat kelib tushgan bo'lsa, shu murojaatlar orqali 4 milliondan ortiq, bu juda katta ko'rsatkich. Endi adolatli raqam aytamiz. 4 milliondan ortiq iste'molchilar huquqini buzilishini holatni aniqlab bartaraf qildik. Bu nimadan? 4 million 4 million O'zbekiston iste'molchilar 20-yil o'zida 21-yil ham qo'shilgan. Katta raqam. Endi eng katta muammomiz nima? Bizning bugungi kunda o'sha iste'molchilarimizning hayotidagi bu kabi sifatsiz mahsulotlarning iste'molga chiqishi yoki huquqlari tez-tez buzilishi bu bizning qonunchiligimizni bu hamkasbimiz aytdilar, o'sha xalqaro standartlarga, xalqaro normalar darajasida emas. Biz o'sha iste'molchilar huquqini konstitutsiyada belgilangan xalqaro tan olingan normalar darajasida takomillashtirishimiz kerak. Mana o'tgan yil o'zida bizga 81 ta normativ hujjat loyihasi kiritildi. Bundan tashqari o'zimiz 86 ta normativ hujjatni xatlovdan o'tkazdik. Shularning aksariyatida iste'molchi emas, balki o'sha hujjat ishlab chiqqan tashkilotlarning o'zining idoraviy manfaati bor. Ana. Ko'rdingizmi? Bu albatta ertaga xuddi shunaqa deyiladi yo endi sizga o'xshagan yoshlar qo'yilyaptiki, shular bir ko'tarsin, muammoni ko'tarsin. U manfaatdor tashkilot o'zini manfaatdan kelib qonun shunaqa degan bo'ladimi? Albatta. Endi uni biz nima deydi? To'g'ri tushunishimiz mumkin. Qaysi ma'noda o'sha sohani tartibga soladigan tashkilotga bir vaqtning o'zida sohani rivojlantirish bo'yicha ham vazifa yuklatilgan. Lekin biz vakolatli organ sifatida muvofiqlashtiruvchi bo'lganimiz uchun uni albatta iste'molchini eng birinchi navbatda iste'molchining huquqini ustuvorligini ta'minlab, uni qabul qilinishini oldini olish bo'yicha hukumatga va boshqa instansiyalarga taklifni beramiz. Demak, o'sha taklif kiritildimi? Taklif. Mana sizlar qonun qabul qilaylik, yangi deb sizlar mana ichida yurasizlar-ku. Endi ba'zi deputatlar bu sohani bilmas. Marhamat. Nima demoqchi edingiz? Albatta, agentligimiz tomonidan iste'molchilar huquqlarini himoya qilish to'g'risidagi qonunga qo'shimcha o'zgartirish kiritish to'g'risidagi qonun loyihasi tayyorlangan. Bu o'tgan yilda bu vazirlik idoralari bilan kelishilgan hamda keng jamoatchilik bilan atroflicha muhokama qilingan hamda xalqaro qonun hujjatlari keng tahlil qilib, ulardagi bizning mamlakatimizga mos normalar qabul olingan. Bugungi kunda qonun loyihasi Oliy Majlis Qonunchilik palatasida ko'rib chiqilmoqda. Ya'ni qonunda yangi tahrirda kiritgan qonun loyihasida albatta yuqorida aytib o'tganimdek, mahsulotlarga birinchi o'rinda davlat tilida ma'lumot yozilishi iste'molchiga tovar ish xizmat to'g'risida uni ishlab chiqarish to'g'risida davlat tili ma'lumot yetkazilishi shartligi belgilanmadi. Qonun bilan mustahkamlanmoqda. Bundan tashqari shartnomaviy munosabatlarda iste'molchining huquqlari ustuvor bo'lishi ta'minlanmoqda. Bugungi kunda biz agentligimiz tomonidan o'tkazilgan o'rganishlarda kelib tushgan murojaatlar o'rganishimiz davomida iste'molchilar ayrim ish xizmatlarini ko'rsatishda o'zi tushunmagan holda shartnomaga qo'l qo'yadi. Undan tashqari shuni munosabat jarayonida o'zi tushunmagan holda qo'ygani uchun uning huquqi buziladi. Misol uchun oddiy avtomobillari lizing asosida sotish xizmati. Bu bo'yicha 1000 ga yaqin murojaat kelib tushgan bo'lsa, ularni
tahqiqimizda barchasi rus tilida tutilganligi aniqlandi. Iste'molchi bilan gaplashganimizda men tushunmaganman, bilmaganman, qo'l qo'yganman, keragida olib ketdim. Lekin vaholanki o'zbek tili davlat tilida bo'lish kerakmi? Albatta, davlat tilida bo'lishi. Mana shu norma ham qonunga buziladi. Shunga men aqlim yetmaydi. Qanday buziladi? Yuristi yo'qmi ularni? Ularga ta'sir chora ko'rmaymiz. Oddiy aholimiz shartnoma bor, shartnoma tuzilayotgan paytda bir tarafning huquqlari usturoq mavqega ega bo'ladi. Deylik, har xil normalarni kiritadi. Misol uchun leasing shartnomasi olib qaraydigan bo'lsa, kreditlar ham shunaqa tartibdagi. Agarda deydi, iste'molchi xarid qilgan iste'molchi mahsulot shu tovariga mablag' palon kunda berilmasa deydi, uni masalan shuncha javobgarlik masalasi bor, penya miqdori belgilanadi. Lekin yetkazib beruvchi, ya'ni ikkinchi taraf, tadbirkor tarafdan esa o'sha huquqlarda unga nima juda yengil qo'yilgan bo'ladi. Juda ko'p masala ketyapti. Yo'q, aynan shunaqa. O'zbek tilida tushsa bo'ladimi? U beruvchi ham o'zbek, oluvchi ham o'zbek. Albatta, iste'molchining talabiga ko'ra o'zbek tilini ta'minlash kerak. Aynan boshqa tilda endi shuni biz albatta, uning ichida o'sha iste'molchining huquq manfaatini cheklovchi normalar kiritilgan. Yuqorida aytib o'tgandan tashqari iste'molchiga qo'shimcha xarajatlar yuklovchi. Bu misol uchun o'sha avtomobilni ijaraga olish davomida ham ro'yxatdan o'tkazish, boshqa xarajatlarni to'ladi. Ham 3 yildan keyin o'z nomiga rasmiylashtirib, yana qaytadan to'lash bo'yicha qo'shimcha xarajatlar kiritilgan. Ya'ni mana shu yuqori aytib o'tgan 1000 ta murojaat avtomobilni leasingga sotish bo'yicha o'rganganimizda iste'molchi manfaatiga 5.5 milliard so'm miqdor zarar yetkazilgani aniqlandi. 5.5 milliard. Bu iste'molchilarga agentlikning tomonidan qaytarib berilishi ta'minlandi. Bu bo'yicha ishlar davom etmoqda. Bundan tashqari hozirgi kunda mana shu leasing bo'yicha gap ketdi. Leasing to'g'risida hamda ijara to'g'risida qonunga mana shu murojaatlardan kelib chiqqan, ulardagi iste'molchilarga yuzaga kelayotgan masalalardan kelib chiqib, o'zgartirish kiritish bo'yicha tegishli taklif kiritildi. Endi qonunni loyihasi bo'yicha davom etadigan bo'lsak, bu asosiy jihatlar. Yana bir asosiy jihatdan biri, yuqorida Azamjon aka aytib o'tdilar, ta'sir chorasi kam. Bugungi kunda iste'molchi huquqlari himoya to'g'risidagi qonunda mana shu qonun talablarini buzganlik uchun faqatgina ma'muriy javobgarlik belgilangan. Ma'muriy. Bu esa ba'zi hisoblash miqdorini 3-5 barobar miqdor. Bu juda ham kam. Bu necha pul bo'ladi endi? 2 million bo'lar, 2.5 million berar maksimum. Hozirgi kunda mana shu iste'molchi huquqini tiklash hamda ishlab chiqaruv sotuv uchun mas'uliyatini yanada oshirish maqsadida mana shu ma'muriy javobgarlikni iqtisodiy jarimaga aylantirish, ya'ni yuridik shaxslarga jarimaga tortishga bo'lgan huquqi o'zimizga qo'yilyapti. Bu yana ham bo'lsa mana shu iste'molchi huquqlarini himoya qilish, ishlab chiqaruv uchun mas'uliyatini oshirishga xizmat qiladi. Bu yana ham o'sha normativ hujjat talablariga javob bermaydigan mahsulotganligi uchun hamda yaroqli muddat o'tgan mahsulotlar, ishlab chiqarish sanasi ko'rsatilgan mahsulotlar uchun sotganligi uchun javobgarlik belgilanmoqda. Xuddi aka, mana minglab iste'molchilarning haq-huquqlari poymol bo'layapti. Aldashuvlar. Faqat hozir mana hamkasblar to'g'ri aytib o'tishdi. Iste'molchilar huquqlarini himoya qilishdagi mana shu nimaga bo'shliqlar mavjud degani to'g'ri aytishdi, qonundagi bo'shliqlar. Bizda bugungi kunda faqat mana aytib o'tdilar, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksda atigi bir sanoat moddalari bilan tartib solinadi. Atigi misol iste'molchi huquqini himoya qonunchi buzish degan alohida deb bu ichi juda ko'p qamrovni ichib oladi. Uning ichida odam vafot etishi ham mumkin, zaharlanishi ham mumkin. Iste'molchi to'g'risida markirov to'g'risida qonun buzilishi mumkin, unga yolg'on ma'lumot berilishi mumkin. Ko'ryapsizmi, juda ko'p ijtimoiy munosabat shunaqa huquqlarni o'zi bitta moddani o'ziga qamrab oladi. Aslida bunaqa bo'lishi kerak emas. Xalqaro tajribada o'sha qonunchilik normasi birinchidan qattiq bo'lishi kerak. Ya'ni bugungi kunda har qanday tadbirkorlik subyektiga inson shunaqa huquqlar buzadigan bo'lsa, unga iqtisodiy sanksiyani o'zi ta'sir kuchi kuchliroq bo'lsa, u sezilarli bo'ladi. Ikkinchi, bu ishni qilmaydi. Bu birinchidan. Ikkinchidan, mazkur ma'muriy javobgarlik to'g'risida va jinoyat darajasigacha agar olib chiqadigan bo'lsak, bu masalan agar shu bosqichda va shuningdek har bir yo'nalishda u hozir leasingga alohida oziq-ovqat mahsulotlarida inson salomatligi bilan bog'liqlik jihatdan agar biz uni tendensiyani shu normalarni alohida yo'nalishga bo'ladigan bo'lsak, o'shanda uni ta'sirli nimasi sezilarli bo'ladi. Bugungi kunda hammasini umumiy qilib bitta modda bilan qilyapmizda ma'muriy javobgarlik. Mana qarang, bitta misol. Chet elda bir mashinani bir tormozi to'xtatish tizimi yaxshi ishlamasa bittasida chiqdi kamchilik, defektlik. 100 minglab mashinalarni ixtiyoriy ravishda ishlab chiqaruvchi korxona chaqirib yoki borib to'g'irlab beradi. Ehtimol. Bozorda. Bizada endi har kuni ijtimoiy tarmoqda o'qiyapsiz, voy, eshigi yopilmayapti, ostdan suv o'tib ketyapti. Shu chet elda ham qonunlarni o'rgandilaringmi? Balkim deputatlardan ko'ra sizlar taklif berasizlar, Kabirov, to'g'rimi? O'rgandilar, Amerikada qanday, Fransiyada qanday, Germaniyada qanday? Bu o'zimizni amaldagi qonunda ham bor bu norma. Iste'molchi huquqlari himoya to'g'risidagi qonun 23-26 moddalarida tovar ish xizmat xavfsizligi uchun
javob berilgan nazorat qilish vakolatli organi tasdiqlangan. Bu standart agentligi, Sog'liqni saqlash vazirligi, tabiat, qurilish vazirligi, veterinariya va boshqalar. Endi yuqorida aytib o'tdilar, biz ham 88-ta nomdagi mahsulotni nazorat xaridini o'tkazdik, texnik talablarga muvofiqligi bo'yicha laboratoriyada o'tkazilgandi. 28-tasi mana shu texnik reglament talablariga mos emasligi aniqlandi. Bu bo'yicha tegishli chora ko'rish uchun vakolatli organga berdik. Bular o'sha 26-chi moddasi belgilangan 30% yo adashyapti, 30% to'g'ri deyapti. Ha? 30%. Da, 30% mahsulot sifatsizligi aniqlandi. Bu bo'yicha 26-chi moddasiga ko'ra ustand agentligi tegishli chora ko'rish kerak, ishlab chiqaruvchiga o'sha mana shu mahsulot realizatsiyaga chiqqan bo'lsa, uni iste'molchidan qaytarib olib, boshqa choralarni ko'rish kerak. Endi bir narsada Quddus aka, bitta narsa, iste'molchilar huquqi soni yoki boshqa bilan emas, endi bugun kambag'allik ham shu buyurib keng tan oldi. Men o'tgan yil davomida oddiy qolipli nonning narxi ko'tarilib ketdi 2600 so'm. Federatsiya tashabbusi bilan hukumatga to'g'ridan-to'g'ri taklif berib 1600 so'mga tushirildi. Bu endi qanchadir iste'molchi haqqi himoyalandi. Xullas, bu mahsulotlar keladigan bo'lsak, bu umuman O'zbekiston aqasiga xususiy mustaqil tajriba laboratoriyalar kerak. Mustaqil laboratoriya kerak. O'shandagina bir natijaga erishamiz yaxshiroq. Endi iste'molchini misol uchun shartnoma tuziladimi, boshqa qilinadimi? Asosan monopolist korxonalar tomonidan u shartnoma o'tmaydi. Chunki boshqa iloji yo'q. Monopolist korxonalarimiz misol uchun Uzavto Motors, havo yo'llari, temir yo'llar, elektr, gaz, bunga o'xshab o'nlab misol keltirish mumkin. U joyda shartnoma yoki boshqa bir omilga misol uchun mashinam chiqdi, buzuq chiqdi. Ha bu sut orqali yoki bo'lmasa almashtirib yoki boshqa qilib berish, lekin bu narxiga, boshqaga u aralashish juda ham narsa. Yana aytmoqchi bo'lganim, bu joylarda iste'molchining haqqi juda ham poymol bo'lib kelyapti. Yana ham aytaman, monopolist korxonalar tomonidan tanlash imkoniyati ham yo'q iste'molchilar uchun. Xuddusiga yana bir narsa, marhamat. Inomjon aka, to'g'ri tilanqani ta'sir chorasi masalasida biz anaqatda boy qonchiligimiz ta'sir chorasi kam, lekin amaldagi qonchiligimizda oddiyman dori vositalarini qalbaki sotsangiz, unga jinoiy javobgarlik bor. Uni sanksiyasi ham yuqori. Lekin bizani iste'mol mahsulotlari orqali ham odamlar qalbaki mahsulot ham xarid qilyapti, mana o'zingiz hozir hamkasblar bor. Balkim doridan ham buni xavfli bo'lishi mumkin. Xavfli bo'lishi mumkin. Buni endi ijtimoiy xavfligini muhokama qiladigan laboratoriya bo'lsa aniq bo'ladi-da. Yanada. Chunki men o'zim eshitganman, ko'rganman, to'yda bir 10 yilcha oldin aroq ichib nechta odam bitta to'yda ko'r bo'lib qolgan. Shunaqa zaharni haligi bir yer to'lada qilinganda olib kelib, do'konda sotgan. Qo'l bola. Ha, qo'l bola. Bu boshqa mamlakatlar ham bo'ldi, haligi kichkina-kichkina aroqlarni ichib shunday o'lib ketdi nechtasi. Qonun tashabbuskorlariga rahmat aytmoqchiman. Mana yaqinda jinoyat kodeksi yangi tahrirda muhokamaga qo'yildi. Unda aynan aholini sog'ligi, hayot uchun xavfli bo'ladigan mahsulotlarni ishlab chiqarish, realizatsiya qilish, tashish uchun umuman muomalada bo'lishiga sababchi bo'lgan subyektlarga jinoiy javobgarlik masalasi ham mana yaqinda muhokamaga qo'yildi. Buning hammamiz faol ishtirok etsak bo'ladi muhokamasida. Bu ham bir o'sha iste'molchini huquqini, hayotini, xavfsizligini ta'minlashga qaratilgan bir keyin bilasizmi, keyin qadam. Turdagi mahsulotlar bor. Qonunchiligimizda deylik, uni iste'moli boshqasi taqiqlanmagan, lekin bizda mentalitet nuqtai nazaridan uni yashirish, uni iste'molga kiritish bu endi ham din nuqtai nazaridan ham bu taqiqlangan va biz buni qabul qila olmaymiz. Mana deylik, har xil ijtimoiy tarmoqlarda aytadi, eshak go'shti, palon go'shti degan narsalar bor-da. Bizda qonunchilikda bevosita mazkur agar bu jihatga e'tibor berdingiz, bunaqa munosabatlar yuzaga keladigan bo'lsa ham, uni javobgarlik masalasida qaysi bilan tartib solishda umumiy yana umumiy normalarga, havolaki normalarga biz murojaat qilish to'g'ri keladi. Va bunaqa amaliyotda biz bitta narsaga nima bo'lib, qonun bu dogma emas-da. Qotib qoladigan narsa emas. Bunga zaruratdan kelib chiqib tezroq o'zgartirish kiritishimiz kerak. Qachon bizda bitta narsa bor, qachonki bir davlat rahbari tomonidan e'tirof etilsagina biz shunga kirishamiz-da. Yo'q. Kechirasiz, jamoatchilik nazorati, endi mana hozir jamoatchilik tashkilotlariga o'rin berilyaptimi? Aholining fikrini inobatga olib, shu muammoli vaziyatga e'tibor berish kerak. Mana Farg'onadagi, palon joyda, Samarqanddagi mana shunaqa har xil, masalan, hayvonlarni go'shtini deydi, mana berilayotgan ekan, realizatsiya qilinayotgan ekan, kalbasa sexga beribdi degan turli xil asossiz ma'lumotni tarqalishida ham mazkur agar biz qonunchilik normani qattiq qilib shunga chora ko'rib yoki shu harakat olib boradigan bo'lsak, bunaqa vaziyatlarni o'zi bo'lmasdi. Endi bilasizmi, boya ko'rsatuvdan oldin siz aytdingiz-a, marhamat,
mana shu tadbirkorlar endi shular o'zimizga yediratdi, o'zini shularning ichida ularni farzandlari yemas, lekin xalqni farzandlari shuni yeydida pul ketidan quvsham, ular juda kambag'al emas. Ular tonnalab olib kelsa kerak. Hatto muddati o'tayotgan narsalarni ham olib kelish holatlari uchraganmi, Abdurov? Albatta. Bularni ham bir sal, bunga ham bir ta'sir chorasini shunaqa shuni tushuntiring. Yoki siz aytdingizki, shunaqa ayyor ekan, sizlardan o'tkincha chiroyli qilib olib kelar ekan, katta-katta yozib, o'tib bo'ldimi, uni endi hammasi sig'inadigan pul keyin bu yoqdan sifatsizini bu millatga xiyonat qilish qachongacha davom etadi? Ha? Ha. Sifatsiz topilsa ham shu mahsulot qaytarib nari davlat qaytarib olmas ekan. Bo'ldi. Taqlanar ekan ularni davlatga qaytarib olib kirish. Ya'ni sizlarga kerak emas. Chet eldan sifatsiz deb topilgan bizga olib kirishadi. Keyin uni qaytarib olib ketish yo'q. Nima bo'ladi? O'zbekistonni qoldirasan yoki Afg'onistonga chiqarib ketgan deydi. Ularda unaq talablar yo'q deydi. Nima bo'ladi keyin? Tadbirkor majbur bo'ladi yu Afg'onistonga chiqar yo'q mana shu bozorni qatkadir tarqatib yo'q qilish. Narxini tushirib bo'lsa ham qanaqadir anaqa yo'lini topib, noqonuniy yo'llarini topib shuni yo'qotish. Ko'pincha bizga mana murojaat qilsak, chet el ishlab chiqaruvchilari o'zi korxonalari chiqarib, sizlarni qo'sh turnoqli tadbirkorlar, masalan uchun mana shu anaqa sutli sguchenniy molako deymiz-ku, o'shani tarkibini deydi, o'zgartirib beringlar deydi. Bizani tadbirkorlar ulaga chiqib, ya'ni ichiga suv ko'proq qo'shgin. Yoki yana nimadir qo'shgin deydi. Anaqasini kamaytirish maqsadi. Keyin bizga telefon qilib so'rashadi. 100 so'm deydi, 50 so'm. 100 so'mlik narsani 50 so'm qilib bergin deydi yoki 30 so'm qilib bergin deydi. Lekin ko'rinishi, nomi o'sha qolsin deydi. İçi sifatsiz bo'lsa. İçi sifatsiz bo'lsa. Endi ular ishqilab chiqaruvchi korxonalar albatta bizga murojaat qilishadi. Sizlar deydi, talabinglar mamlaka bizga yuqori turibdi. Nega deysiz, sizlar ishlab chiqaruvchilar mana shunaqa ana holatda olib kirgisi kelyapti, narxini tushirish maqsadida. Endi to'g'risi ular ajablanadi-da, ular hayron bo'ladi. Ular hayron qolishadi. Nimaga deydi, mana qo'pol qilib o'zingni xalqingga shuni ravo ko'rasan deydi-da. 100 tonna mol zakaz qilishadi deydi. 90 tonnasini mana shunaqa qilib bergin, 10 tonnasini sifatli qilib bergin deydi. 10 tonnasini sizlarga olib kelib ko'rsatadi. Uni borganingizda, boshxonaga kirganingizda mana mana bundan olasiz deydi. Uni o'zlari yashirib bilishadi, qanaqa qilganini bekitib ko'rsatishadi. Yaxshisini bizga yoki boshqa tashkilotlarga ko'rsatib sotishadi. Sotadigan reklamasiga ham yaxshisini qo'yadi. Lekin orasida unaqa, bunaqa ishlab chiqaruvchilar ham, tadbirkorlar ham bor. Eng achinarlisi, agar sifatsizini ushlab qo'ysangiz, topsiz chetdan. Qaytarib, u davlat qaytarib olmaydi. Bo'ldi deydi. U qanaqa qilib o'zi oladi? U davlatlar juda mustahkam chegaralangan. Tadbirkorlar anaqa bu. Ularni anaqasi shunaqa talabi. Nafaqat ular, bizda ham shunaqa talab bor. Maqsad pul ishlash, to'g'rimi? Maqsad pul ishlash. Pul bo'lsa bo'ldi, hech nima kerak emas. Qoyilman. Ularni ham ongini zaharlamoqchi bo'layapti. Lekin ko'pi qilmas ekan, men ham eshitdim, chunki agar shunaqa sifatsiz mahsulot chiqarsa, u fabrika umuman keyin o'sha yerda yopilib ketar ekan. Tamom. Qora ro'yxatga tushar ekan. Shuning uchun ular qilmas ekan. Qilmaydi. Pora ham olmas ekan. Shu olib qolsa, sezilsa tamom, keyin yopilib yo'q bo'lib ketar ekan-da. Ko'rdingizmi, bular bizni O'zbekistonni qanaqa bozorga aylantirmoqchi bo'lishdi. Ko'p yillar oshkoralik bo'lmadi. Ana endi tekshirilib boshlangandan keyin chiqyapti, marhamat. Shuncha qilmoqchiman-da. Mana siz aytayotganingizdek, Yevropada, rivojlangan davlatlarda o'zlarini tizimini qilgan, qora ro'yxatni qilgan. Oldin Xitoydan mahsulot kelyapti, kirmoqchi Yevropaga. Yevropaning qaysidir davlatida 50 ta davlat bor. Yevropa ittifoqiga kiradigan. Qaysidir davlatida mahsulot sifatsiz chiqdi. Ular haligi tizimga joylaydi. Joylagandan keyin bo'ldi. Haligi Yevropa ittifoqidagi davlatlar birontasi mahsulotni boshqa qaytib kiritmaydi. Ana endi u tadbirkor nima qilardi? O'rta Osiyo davlatlariga, SNG davlatlariga reeksport qilardi o'sha mahsulotni. Shuning uchun mana hozir muhtaram prezidentimizning qarorlari bilan xalqaro o'sha chet mamlakatlarning bazalarini biz mana departament tomonidan tahlil o'tkazilib, qaysi davlatda nima aniqlandi? Taqiqlandi deng aniqroq. Yo'q, o'sha sifatsiz mahsulotlar aniqlandi, tahlilish bo'yicha. Shuni aniqlab biz o'zimizni bojxona idorasiga, sertifikatlashtirish idoralariga rasmi, ishlab chiqaruvchisi, brendi, nima mahsulot i u qanaqa xavflilik tomoni qanaqa? Har birini ko'rsatib bizda ham hozir alohida qora ro'yxat yuritilish boshlandi.
Mana ijtimoiy tarmoqlarda ham keng muhokamalar bo'lyapti. Mana o'yinchoqlar, mana Volvo mashinasi chiqdi. Endi Volvo mashinasi degani bu barcha Volvo mashinasi emas. Ma'lum bir tupa deydi, partiya deydi. Ma'lum bir partiyasida, haligi tarmorjeniya, skaljeniya deydi. Ya'ni ishqalanmasligi, da. O'sha yo'nalishda kamchilik chiqdi. O'sha kamchiligi bo'yicha xuddi o'sha mana misol uchun 2015-yil falon oyda ishlab chiqarilgan partiyasiga nisbatan qo'llaniladi. Qora ro'yxat. Qora ro'yxatga kiritiladi va barcha ijtimoiy tarmoqlarda ham biz mana yoritiladi. Mana ko'rib olinglar, o'yinchoqlar bor edi, bolalar o'yinchoqlari bor, bolalar kiyimi bor, har xil LED lampalar bor. Mana hozir tahlil o'tkazib 876 ta bo'yicha oxir 2 oyda 876 ta chiqdi. Har haftalik hisobotlarni olamiz. Mana Belarusiyaning o'zini portali bor. Yevropa ittifoqining o'zini portali bor. Agar shuni olmaganlaringiz 870 tasi kirib kelaverardi. Albatta, zaharlanib bo'lardi. Mana shu portallar sizlarga ochiqmi? Biz ham istimoch oddiy bilish mumkinmi yo faqat davlat idoralar integratsiyalashganmi bu? Yo'q, hozirgi kunda standart agentligi bilan bojxona qo'mitasi integrallashgan, ya'ni biz olamiz, uni tarjima qilamiz o'zbek tiliga har bir talablarini, o'zimizning talablar bilan uni solishtiramiz. Biz hozirgi kunda mana texnik reglamentlarimizni ham, umuman standartlarimizni ham xalqaro talablar bilan uyg'unlashtirish masalasida qattiq ishlayapmiz. Ya'ni mana bu yil 2021-yil yakuniga qadar standartlarimiz 80%ini biz to'liq uyg'unlashtiramiz xalqaro talablar asosida. Hozirgi kunda mana 38 ta umumiy texnik reglamentlar to'liq boshqatdan ko'rib chiqilyapti. Uyg'unlashtirgandan keyin kirmoqchi biz kuzatuvchi maqom sifatida mana shunday bu yil. U talablarni olib turib, o'zimizning talablarga to'g'ri keladimi, yo'qmi? O'sha kamchiliklar. Keyin u bo'yicha mana to'liq taqiq qo'yilyapti. Aholi bilsa, hali aholi yo'q, aholiga mana ijtimoiy tarmoqlar orqali yetkazib, tushuntirib, rasmlarini ko'rsatib chiqaryapmiz. Ya'ni mana o'zimizni maxsus portallar bor, potrebitel uz bor, kunuz yana ham kengaytirishimiz kerak bu masalalarda. Keng aholini yana ham xabardor qilishimiz kerak shundan. Bedarvoza emas, to'g'rimi? Shunday. Bojxona bor, chegara bor. Shunday. Demak, agar qachonlardir, mana 1 yildan keyinmi, 2 yildan keyinmi mana shunaqa shubhali, sirti boshqa, ichi boshqa, eng dahshatlisi odamlarning salomatligiga salbiy, bolajonlarni ular o'zi hammamiz ham 70-80% suvdan bir iboratmizda, o'shalarni zaharlaydigan mahsulotlarni olib kirishiga qat'iy qachon chek qo'yiladi? Masalan, chet ellarda chek qo'yilgan. Masalan, Pribaltikaga olib kirmaysiz. Agar olib kirsangiz, u haqiqatan mana bizda muammolar bor edi. Mana iste'molchilar agentligi bilan hozir mana yuqorida hamkasbimiz aytib o'tdilar. Hukumat komissiyasi qabul qilindi. Oldin biz bozorga borib, savdo do'koniga borib mahsulotni ola olmasdik. Ya'ni nazorat tekshirish qiyin edi. Tadbirkorlarimizni qo'llab-quvvatlaymiz, mayli rivojlansin. Mana bugungi kunda mana agentlik tashkil bo'ldi. Iste'molchilar huquqini himoya qilish federatsiyasi bor. Birgalikda ishchi guruh tuzib, borib o'rganib, boya aytib o'tganimdek, faqatgina Yevropa bozorida, ya'ni Yevropa elektron tizimlarida chiqqan mahsulot emas. Bundan buyog'iga o'zimizni savdo bozorlarida sotilayotgan mahsulotlarni ham aniqlab, mana agentlik bilan, federatsiya bilan birga chiqib, mahsulotni namini olib, uni savdo qilayotgan savdogar bilmaydi. Ya'ni uni olib kelib bergan kimdir? Ha, kimdir olib kelib bergan? Yo, men aytmoqchi bo'lganim, xarid qilgandi. Xarid qilayotganda u bilmaydi. Ha. Olib, tekshirib, haqiqatan sifatsiz bo'lsa, keyin haligi xaridorga ham yozma ko'rsatma kiritiladi. Mana bu mahsulotingni qaytarasan orqaga. Bu mahsulot sotish taqiqlanadi deb. Ijtimoiy tarmoqlarda, ommaviy axborot vositalarida to'liq yoritib, mana xudo xolisa hamkasblar bilan yo'lga qo'yamiz. Laboratoriya jarayonida e'lon qilinadi. Yo, bir tashkil qiluvdingiz, to'xtab qoldik-ku. Endi nima bo'ldi? Davom ettiramiz. Har xil qo'ng'iroqlar, har xil ta'ziqlar bo'lganda o'sha payt. Nazorat xaridini boshlagan paytimiz, ommaviy axborot vositalarida mana mahsulotni markasi deb e'lon qilgan payt, hamma markani, mahsulotni brendini e'lon qilishdan o'zini tiygandi. Yo, kechirasiz, gap tegadi, uzr qilmaylik deb. Lekin qachongacha? Endi hozir mana vaqti keldi. Hozir bir mahsulotni nomi bilan agar qo'yadigan bo'lsa, ishlab chiqaruvchi ikkinchi marta bunaqa xatoni qilmaydi va
atala ben şu, mani qilmaslikni choralarini ko'ramiz. Aka, bu davlat idoralari bor-ku, o'zidan-o'z olmaydi. Biz o'tirib mutaxassislar kuzatadi. Mana agentlikniki ham, bizning departamentniki ham, ijtimoiy tarmoqlarda mana potrebitelik uz bor, Facebook, ijtimoiy tarmoqlar kuzatilib, qaysi mahsulotlarga ko'proq e'tiroz bo'ladi. Ana shu asosida shunda o'z-o'zidan bozorni sinadida, hech kim olmaydi. Xo'p, endi yana bitta reklamamiz bor ekan, qisqacha. Marhamat. Endi mana bir soat bo'ldi, Abdurauf. Xulosa shunday bo'layaptiki, hozirgi muloqotimizdan buning uchun hammamiz mas'ul. Albatta. Teidora emas, demak, minglab, balkim 100 minglab tadbirkorlarga Xudo shunaqalari bo'lsa, ichida insof bersin, o'zini millatiga sifatsiz pul topish uchun buni qonuniy choralarni ko'rish, haligi siz aytgandek kuchaytirish kerak. Endi Xudoning oldida o'zi javob beradi. Keyin demak, iste'molchi sifatida biz o'zimizni huquqiy madaniyatimizni oshirib, talabni kuchaytirishimiz kerak. Sizlar agentlik qattiq kurashishlaring kerak. Sizlar jamoatchilik nazoratini muammoni o'tirib olib gapirishdan oson narsa yo'q. Albatta. Ayniqsa mana Abdurovga o'xshagan, menga o'xshagan sal jurnalist bo'lsa bo'ldi, 4 soat gapirish mumkin unday bo'lib ketdi, lekin bunga qarshi birgalashib kurashishimiz kerak. Mana qurilishda ko'rdik-ku, xas boshlab kelindi, nima bo'ldi? Ana Jizzaxdagini ham o'sha tekshirgan ekan. Siz aytuvdingiz, esingizdami? Sement ishlatmaydi. O'shani armaturani aytib bering shuni. Mana nima bo'ldi? Xudzaga juda ham fikrlarni to'g'ri aytdingiz. Iste'molchilarimiz haqiqatan yuqorida aytganimizdek shu manfaatlari to'liq ta'minlanmaganligini mana shu qurilish sohasida ham ko'rdik. Mana federatsiya bilan, agentlik mutasaddilari bilan birgalikda departament tomonidan shu viloyatlarda shu qurilishda ishlatilayotgan metal mahsulotlari, sement mahsulotlarining sifatini o'rgandik. Ming afsuski, juda ham bir ko'ngilsiz holatlar ko'p. Bu agar qurilishda agar hammasi yaxshi bo'lganda edi, bu qurilishdagi muammolarni prezidentimiz shaxsan o'zlari ko'tarmagan bo'lardilar. To'g'ri. Chunki qurilishda endi bugun injener tomonlari bo'lishi mumkin, boshqa. Uni bilgan ham quruvchi, bilmagan ham quruvchi. Endi ko'rsangiz, shu ko'p qavatli uylarni quriyotibdi, maqsad shu pul ishlash. Uni kvadrat metrlari ham osmonda narx. Shuning uchun mana Namangan viloyatida, Farg'onada, keyin mana Samarqandda, Buxoro, Navoiylarda o'rgandik. Ming afsuski, juda ham achinarli holat. Qurilishlarimizda ishlatilayotgan sement ko'pini sertifikati yo'q. Yo tavba. Qayerdan olganini ham o'zlari ham bilmaydi. Mana departamentimizda aniq ma'lumotlar bor. To'ldirishlarini ham iltimos qilardim. Bu bo'lishi mumkin emas, chunki uyku, ko'p qavatli uy. Bitta ko'ngilsiz holat. Qavatli uylar bo'yicha biz o'tgan yil o'rganish o'tkazdik. Odil aka. Marhamat. 12 mingdan ortiq shartnoma o'rganib chiqdik, mana shu. Marhamat. 2000 qurilish sohasidagi qurilish tashkilotlari va iste'molchilar o'rtasida tuzilgan shartnomalar o'rganildi. 13912 ta shartnomalar o'rganildi. Bularning hammasida shu iste'molchilarning huquqlarini kamsituvchi, poymol qiluvchi shartlar kiritilgan. Masalan, bu o'sha boyagi yuqorida aytib o'tgandek, quruvchining manfaati yuqori, majburiyatlar yo'q. Majburiyati kam, iste'molchining majburiyati yuqori. Va shundan kelib chiqib biz tahlillar bo'yicha Vazirlar Mahkamasiga taklif kiritganmiz va mana shu takliflarimiz asosida respublika prezidentimizni maxsus qarorlari qabul qilindi. O'sha kamchiliklarni hammasini bartaraf qilish, o'sha shartnomaviy munosabatlarni to'g'ri yo'lga solish normalari hammasi mana shu qaror bilan belgilab berildi. O'ylaymanki, mana shu qaror qabul qilinishi ham mana shu shartnomaviy munosabatlarni tartibga solishda juda muhim kasb etadi. Endi bilasizmi, yana bitta narsa, marhamat, ayting. Chunki uy qurishda kamchilikka yo'l qo'yish juda ko'p muammolar aniqlangan. Misol uchun 90 ta holatda qurilishni tugallash muddati aniq belgilab qo'yilmagan shartnomada. Deskaneshni qachon bitsa olasan. Ikkinchisi to'g'ri. Qurilgan uyni sifati belgilangan talabga mos bo'lishini ta'minlash ko'zda tutilmagan. Garantiya yo'q. Quruvchi o'z qurgan mahsulotiga o'sha uyga kafolat bermaydi. Qanday tuzib olgan endi ular o'zlaricha bunaqa narsani? I bundan tashqari qurilish shartnomani bu quruvchi tomonidan taklif qilinadi. Ha, iste'molchi oddiy inson, oddiy xalq hammamiz o'xshaymiz. Bilmaydi ham, u e'tibor ham bermaydi. Qanaqa bartlar bo'lish kerakligini hatto iste'molchilarimiz bilmaydi. Unga bundan tashqari qurilishni tugallash muddati kechikkanligi sababli javobgarlik belgilanmagan. O'zga hech qanaqa javobgarlik yo'q. Masalan, muddati 20-1 mart dedi. Lekin 10 mart keldi yoki sentyabr oyi kelib keldi. Yo'q, undan keyin aniqa yo'q javobgarlik. Qurilishni tugallash muddati kechikkanligi javobgarlik ko'zda tutilmagan.
Bundan tashqari kafolat muddati aniqlangan kamchiliklarni bartaraf etish huquqi mavjud emas. Shuningdek o'rnatilgan ko'p qavatli uylarda hozir bitgan holda ko'p holda topishiladi, ichida suv, elektr cho'chiklari o'rnatib beriladi, hisoblagichlari. Bu albatta quruvchi agar ko'p qavatli bitgan holda topshirsa, uni sertifikatini taqdim etishadi iste'molchiga. Mazkur holatda 166 holatda mana shunday sertifikat taqdim etish majburiyati belgilanmaganligi aniqlangan. Mana hozir endi qarangda bu kvartiraga uyga muhtoj odam ishqilib bir bola qilib kirib olsa bo'ldi. Uni mana ham masalan chiroyli qilib bo'yab qo'yilgan narsani ichida nima borligini men bilmayman-da albatta. Bu yerda demak boshlanadi. Ko'pincha tender masalasida boshlanadi. Demak, qandaydir boshida mana sizlarda agentlik shuni sizlar endi davlat tashkilotida endi to'g'rimi? Bular jamoat. Sizlar shunday qo'yishlaring kerakki, shu quruvchi avval boshdan u masalan sovet davrida 70-80 yil period prochnosti deydi. 100 yillarga ham turibdi mana hali. Albatta. To'g'rimi? Turibdi hali. Sovet davridagi biror ko'p qavatli uy Jizzaxdagidek qulab ketganini hali eshitganimiz yo'q. Xudoga shukr bo'lmasin. Shunday talab qo'yish kerakki, quruvchining o'zi avval boshdan mas'uliyati bo'lsin. Men qo'm mutaxassis, men quradigan uyim 80 yilga chet elda uyni yoshi bor. Shuncha turadi, mabodo shunaqa bo'lmasam, men javobgarman. Hozir u quruvchi qurmasdan turib uni eshik derazalarini har xil kamchiliklar bo'lib ketyapti. Xudo aka, buni asosiy sababi bilasizmi nimada? Mana biz tadbirkorlikni ochib berdik. Hozir istalgan hatto siz ham quruvchilik faoliyati bilan shug'ullanishingiz mumkin. Borasiz, elektron onlayn turib bitta firma ochasiz, qilishingiz mumkin. Lekin malakali mutaxassis bormi unda? Siz arxitektoringiz bormi? Ular shu smeta hujjatlarini rasmiylashtirish nimalarga e'tibor beradi? Shu bormi? Yo'q, hech qanaqa. Mana Jizzaxdagi voqea nimadan bo'ldi? Jizzaxdagi smeta tasdiqlab bergan shu binoni misol uchun, 2 qavatli mo'ljallangan binoni qaradi, tadbir ana buyurtmachi tadbirkor qarayapti, uy yaxshi ketyapti. Shunda olib nima tegishli nimalar ruxsatini olmasdan 5 qavatli bino turar joy qilib aylantirib yubordi. Oxiri u 2 etajga, 2 qavatli mo'ljallangan bino 5 etajli qavatni nimani ko'tara olmasdan barbod bo'lishga sababchi bo'ldi. Va shuning uchun ham bizda endi hozir bitta tarasi ikkinchi tarafi tadbirkor-ku. Tadbirkorlik keng yo'l ochib beryapmiz, ularning huquqini himoya qilyapmiz, ularga rivojlantirishimiz kerak degan ma'nosi qilyapmiz, lekin iste'molchi masalasi iste'molchi huquq so'rog'ida qolish kerak emas. Hech qachon birinchi turish kerak. Birinchi taraf, shuning uchun ham mana bugun bevosita 15 mart sanasida biz O'zbekiston Respublikasining qurilish vazirligi bilan O'zbekiston iste'molchilar xonadonlari federatsiyasi o'rtasida o'zaro hamkorlik memorandumi imzolandi. Mazkur hamkorlik memorandum doirasida endi respublikamizning butun hududida xohu davlat korxonasi bo'lsin, xohu xususiy sektor tomonidan qurilayotgan ijtimoiy soha obyektlari, ko'p qavatli turar joylar, barcha qurilish sohasi amalga oshirilgan qurilish obyektlarini jamoatchilik nazorat tartibida endi o'rganamiz. Boramiz, kiramiz, qaysi me'yorlarga asosan amalga oshirilyapti, qaysi tek qoidalarga amalga oshirilyapti, ularni ishlatayotgan sifat mahsulotlarini, qurilish materiallarini yaroqli holatlar endi e'tiborga olinadi. Edi biz mazkur sohada jamoatchilik nazoratini kuchaytirmas ekanmiz. Iloji yo'q. Bu yerda davlat organini ming qilganingiz bilan ularni ham moddiy jihatdan ham jismoniy jihatdan ulgurmaydi, imkoniyati yo'q. Bu sohada jamoatchilik nazorati biz uchun muhim va bevosita davlat rahbarining ham parlamentga murojaatnomasidagi jamoatchilik tashkilotlariga bevosita beradigan imkoniyatlar shundan kelib chiqadi. Biz birinchilardan bo'lib mazkur chaqiriqqa labbay deb javob berib, xudo xohlasa sizlarda jamoat tashkilotlari bo'lgani uchun sizlarda Sherali 100 minglab sizlarni ko'ngillaring bo'lish kerak. 100 minglab nimaga selektorda prezidentimiz endi aytdi shuni, boshqa iloj yo'q dedi. Buyurtmachi yoki haligi odam o'zi borib o'zi uchun o'zi sotib oladigan uyni tekshirsin dedi. Sifatini. Haligi sifatsiz armatura bo'lmasin. O'sha sifatsiz emas. Siz aytgan uyda qurilib bitildi-da, endi xudo asrasin deymiz, ha? Juda ko'pchiligida shunday sifatsizlik aniqlangan. 2 yil o'tgan yil o'rganish olib borganimiz shunday bo'lganki, 2012 yilda uy qurilishni boshlagan qishloq qurilish uylari firma tenderda qatnashib yutgan va qurilish jarayonida firma kamchiliklar chiqishni boshlagandan keyin ish ochilishni boshlagan. Qamalib ketgan 2012 yilda qurilgan uylar qulab boshlagan. Iste'molchi uni qabul qilib ko'pchiligi olgan, boshqa qilgan kreditini to'lab yotdi. Ko'pchiligi qulab yotibdi. Mana sizga oddiy holat. Yashamalarda tenderlarda muammo katta narsa. Eng ko'p murojaat mana bugun ham shu matbuot anjumanida oddiy fuqarolarga murojaat qilishdi. Biz uy olganmiz deyapti. Uy olganmiz, quruvchi qurilish kompaniyasi deyapti, jinoiy javobgarlikka tortilgan deyapti.
Endi lekin bu zararni kim qoplab beradi? Ular pulini to'lagan. Ular to'lab bo'lganman. Haqli savol beryapti haqiqatan. Bunaqa paytda xuddi shunaqa darajadagi davlat bosh islohotchi sifatida garant bo'lib, kafil bo'lmasa ekan, bunaqa bir nima deydi? Vaqtinchalik kompaniyalar foyda qilishib olib, daromad olib bo'ldi, qamalib chiqamanda keyin taralib bedod qilaman degan prinsip qiladigan bo'lsa, qancha iste'molchilar huquqi buzilyapti-da? Mana bugun mana matbuot anjumanida oddiy fuqarolar kelib, ko'zida yosh bilan shu savolni beryapti. Amaldagi qonunchiligimiz bo'yicha bunga to'g'risi men mutaxassis sifatida javob bera olmayman. Chunki javob berishga qonunda biror bir narsa yozilmagan-da. Shu jihatdan agar deylik, buni kafolat qanaqa bo'lish kerak? U qurilish kompaniya litsenziyasi bormi masalan deylik, qurilish kompaniya faoliyat olib boryaptimi? Demak, xuddi Ziboy yuqorida aytib o'tganingiz, uning qurilayotgan uylariga qanchadir misol uchun bir alohida jamg'arma ochish kerakdir balkim. O'sha kafillik sifatida qanaqa turish kerak. O'sha mana haligi chet elga ishga jo'nataman deb ham qancha sodda fuqarolarimizning haq-huquqlari poymol qilindi. Lekin bir tashkilotlarni men bong urib chiqqanini ko'rmadim. Abdurov xafa bo'lmasin, standart balkim uni vazifasiga kirmas. Agentlik chiqish kerak edi, sizlar chiqishlaring kerak edi. Ular nima borgan, ishontirgan qarasa zo'r hashamatli bino, muhr bor. U muhrni hozir bilasiz-ku, kompyuterda ham yasab olaveradi. Qarang, qancha pulga kuydida? Chunki ular xizmat ko'rsataman degan. Endi hozir nima qilib qo'ydi? Shu firma obor, lekin jamg'armang tursin. Agar sen eblamasang, jamg'armangdagi pulni olib beramiz. Chunki lizing mana shu savolingizga ham bitta lizing kompaniyalari ham shunaqa bo'ldi. Nima qilyapti? Bitta juda ana nima deydi, nozik chiziq bor-da. Deylik lizing kompaniya o'zini imkoniyati, moddiy imkoniyati 10 tagina mashinaga yetadi. Lekin yuzlab odamlardan do'g'urdi oladi-da, harakat qilish aborot qilaman deydi, harakat qiladi, lekin bu yerda mashina yetkazib bera olmaydi. Keyin bu yerda iste'molchi fuqaro yozadi. Yozgandan keyin huquq muhofaza qilish organlari ko'rgandan keyin bu yerda firibgarlik alomatlari va hokazo. Bizda mana shu nozik chiziqda agar biz chizib beradigan bo'lsa va lizingda yana bitta muammo qonunchilikda avtomobilni sotib olayotgan odam lizing shartnomasida avtomobil o'sha kompaniyani lizingni nimasida bo'ladi, nomida bo'ladi. Bu juda nozik. Eng nozik. Agarda uni biz uni sotib olgan ham bo'ladi keyin. U kreditga zalogga ham qo'yadi uni. Eng qizig'i va shunday holat agar iste'molchiga shuni to'g'ridan to'g'ri berish chora agar qo'llanadigan bo'lsa unda xarajatlar boshida. O'tgan ariza tushganda bir Umid avtolizingdagi yuzlab. Xo'p, endi o'rtoqlar, mana Abdurov juda to'g'ri aytdingiz. Biz o'zi uyimizda yashaganda ham iste'molchimiz shuni sotib olganmiz. To'g'rimi? 50 yil, 60 yil, 70 yil haligi mustahkam turish kerak. O'zi ta'mirlab olaveradi. Qadam boshlab ko'chaga chiqdimmi, bunga ham biz pul to'lab qo'yibmiz. Albatta. Bu ko'cha tekis bo'lishi kerak. Shifoxonaga bordikmi, bu ham bepul emas, chunki biz soliqlarimizdan. Ta'limga bordikmi, maktabda bizani bolalarimiz sifatli olish kerak, chunki davlat byudjetdan pul ajratdi. Qo'yingki, nafas olsak ham havo toza bo'lishi kerakki, chunki hammasi bu fuqaroni, iste'molchini haq-huquqlarini inson oliy qadriyat. Shu nuqtai nazardan munosabat qilinadigan bo'lsa, bizda hozirgi kunda sal bozor iqtisodi sharoitiga o'tdi deb biz e'tirof etyapmiz, inson qadri biroz tushgandayda, lekin aslida inson oliy qadriyat sifatida e'tirof etiladigan bo'lsa va shunga u oddiy qonun bo'lsa, oddiy bir normativ hujjat bo'lsa, oddiy siz bilan men bilan do'stona munosabatimiz bo'lar ekan, inson oliy qadriyat deb qaraydigan bo'lsa, juda ko'p muammolar ishoning o'z-o'zidan yechim topadi. Endi bitta misol, mayli sal qo'pol bo'lsa ham, boya eshak go'shti haqida gapirdingiz. Endi bizga aytib berishgan, shu 45-yillarda qahatchilik, endi odamlar o't yeb, sho'ra yeb, shib o'lgan, ocharchilik, iloji yo'q. Lekin o'sha payti gapdan gap chiqib qoldi. Birovni xayoliga kelmabdi deydi. Itti yoki eshakni. Birovni haqqiga xiyonat qilish. To'g'ri. Salgina endi pul deb ham odamlar juda makkor bo'lib ketmasligi kerak-da, lekin bular qiladi. Endi bu ko'rsatuvlarimiz davom ettiramiz. Maqsadimiz jamoatchilik nazoratini kuchaytirish va o'zimiz faol bo'lsak. Ba'zan men aytdim-ku Abdurov, arz qilib o'tiraversa bo'ladi, chunki siz shuni qilyapsiz, men olayapman. Bu yoq boshqa narsa qilyapti. Uchinchisi kalbasa olib kiryapti, to'rtinchisi margarin olib kirib sariyog' deb sotayapti. O'zimiz qilyapmiz buni. Hech qanaqa buni birovni bo'yniga to'nkab bo'lmaydi. Xulosalarga o'taylik. Mana so'rovnomada ham aksariyat odamlar himoyalanmagan. Bozorga borsak ham chuv tushyapmiz. Men kurtka o'tgan safar aytdim-ku, Turetskiy deb yelkamga solib sizni taniyman, sizni aldab bo'ladimi deb.
Kim desa u yerdalarda tikilgan ekan. O'g'lim aytdi, dada yomon sotdi ekan, dedi. Sizni maqtasa, tushib ketibsizlar dedi. Sizni aldab bo'ladimi dedi Quddus aka. Keyin rosa ustimdan kulibdi. Hazillashganimni qani qaytarib olib keladimi deb. Marhamat. Albatta, bugungi bayram soni. Endi bayram bars, bu mas'uliyatli kun. Da, mas'uliyatli kun. Endi har birimiz bugungi sanadan foydalanib, o'sha o'zimiz iste'molchi sifatida hayotimizni albatta tahlil qilib xalqaro tajribada iste'molchilar huquqini himoya qilinishda kamchiliklarga yo'l qo'yilishini oldini olishda eng yaxshi bir iste'molchilik madaniyati shakllangan. Ya'ni o'sha muayyan bir xaridni amalga oshirishda oldin o'sha vakolatli mutaxassis bilan yoki organ bilan yoki o'sha sohani tushunadigan vakillar bilan maslahatlashib, keyin shu harakatni amalga oshiradi. Buni bugungi o'sha biz ham kuzatayotgan iste'molchilarimizda ham shuni chaqirib qolardik iste'molchilarimizda. Albatta, o'sha mana boya hamkasb aytib o'tganda bitta mashinani xarid qilish, masalan 100 million juda katta risk bitta oila uchun, oilaning budjeti uchun. Mana bugungi kunda o'zimiz pandemiya sharoitida ko'rdik aholimizni qancha moliyaviy qiyinchiliklar boshdan kechirdi. Lekin muayyan bir xaridni amalga oshirishdan oldin o'shani iste'molchi sifatida o'zini bilimi doirasida o'rganib, tekshirib yoki zarurat bo'lsa vakolat organlari mana jamoatchilik nazorati doim qo'llab-quvvatlaydi. Buni bamaslahat o'zlari oqilona aql bilan xarid qilib o'shani amalga oshirsa, bu nima deydi, o'ylaymizki har qanaqa risklarni kamaytirgan bo'lamiz. Bundan tashqari boya hamkasb aytib o'tdilar, xalqaro tajribada. Xalqaro tajribada ham mana Koreyani biz hozir hamkorlik memorandum tuzganmiz Koreya iste'molchilar huquqini himoya qilish agentligi bilan. Ularda aytib o'tganlardek, o'sha mustaqil laboratoriyasi bor. Ko'p bo'lsa kerak, o'zlarida mustaqil laboratoriyasi bor, xohlagan sohada, xohlagan o'sha mahsulot, u xoh import bo'lsin, mahalliy ishlab chiqaruvchida bo'lsin, o'sha iste'mol ishlab chiqaruvchidan hushyorligini, ogohligini tartibga chaqiruvchi tadbir sifatida o'sha nazorat xaridlari amalga oshirilib kelinadi. Bundan tashqari bugungi sana mas'uliyatli deb aytganingizga shu iste'molchilarimizni chaqirib qolgan bo'lardik. O'zlarini shu iste'molchilari huquqini himoya qilish sohasida muammolarga duch kelsa, vakolatli organlarga, agentlikka, jamoatchilik nazoratiga, mana bitta agentlik tizimida 200 nafar xodimlar bo'lsa, jamoatchilik nazoratida bugungi kunda yuzlab, minglab o'sha blogerlarimiz, mana hammamiz birgalashib, birgalikda 206 xodim mehnat qilib. Birgalikda telefonda ayting mana shu agar iste'molchilarning haq-huquqlari buzilsa, mana agentlikda telefonda agentligi 1159 ishonch raqami orqali murojaat qilishingiz mumkin. Bundan tashqari bizning rasmiy Kansimurus veb-sayti orqali mana sana munosabati bilan bugungi kunda o'tgan bir hafta ichida 100 ga yaqin tadbirlarni o'tkazdik. Mana hammamiz bilamiz, iste'molchi sifatida qachon shakllanib boshlaymiz? O'sha maktab yoshidan boshlab oliy ta'lim muassasalarida bu tadbirlarni biz 1091 deb qo'shib oling. 1091 mana. Federatsiya. Bu federatsiyaning 1091. Yo'q, sen iste'molchi. 1159. Albatta, albatta. Bizani safimiz kengayish kerak. Demak, ko'pdan quyon qochib qutulmasligi kerak. Albatta, birgalikda albatta o'sha davlatimiz huquqni kafolatlagan iste'molchining huquqini biz ta'minlab beramiz. Endi bilasizmi? Ijtimoiy nuqtai nazardan fuqarolari aksariyatni tashkil qiladigan mamlakat bu rivojlangan farovon mamlakat hisoblanadi. O'sha biz rivojlangan mamlakatlar deymiz-ku, ularda iste'molchi ham juda faol. Ularni himoya qilish idoralari ham juda faol. Hamma faol. Qonun buzilishiga xalqni o'zi yo'l qo'ymaydi. Mana do'stlar, befarqlik yomon narsa. Befarqlik eng yomon narsa. Yakun sifatida shuni aytmoqchimizki, biz xoh jamiyatni qaysi mavqeydan bo'lishingiz qat'iy nazar, qaysi rolni, qaysi funksiyalarni, vazifalarni bajarishimiz qat'iy nazar, biz hammamiz iste'molchimiz va shunday ekan har bir odam iste'molchi xususiyati huquqlarini e'tirof etishi, uni himoya qilish, ro'yobga chiqarishdan o'zi shuni o'z islohotini o'zidan o'tkazish kerak. Agar bugun siz befarq, siz bilan men befarq bo'ladigan bo'lsam, ertaga bu kelajak avlod ham shunga befarq bo'ladi va o'z-o'zidan hech kim bizni tashqaridan kelib iste'molchi sifatida manfaat himoya qilib bermaydi yoki bir tizim yaratib bermaydi. Shunday ekan, butun fuqarolarimiz, iste'molchi sifatidagi hamma fuqarolarimiz o'z haq-huquqlarini bilishga, bizday davlat organi, jamoat tashkilotlarini mazkur huquqlarni aholiga tushuntirishda, targ'ibot ishlarini kuchaytirishda, shuningdek qonunchilik palatalarida mazkur sohadagi umuman muammoli vaziyatlarni tezkorlik bilan qonun normalarini qabul qilib va eng asosiy xalqni manfaatiga xizmat qiladigan qonun hujjatlarini qabul qilib uni ro'yobga chiqaradigan bo'lsak, o'z-o'zidan bugun siz bilan men muammo sifatida e'tirof etayotgan
voqelik hodisalar o'zidan yechim va barham topadi. Biz jamoatchilik fikri bosh muharriyati doimo sizga imkoniyat yaratib berishga doim tayyormiz. Chunki xalqqa xizmat qilish bizning asosiy vazifamiz. Albatta bugun iste'molchi oldida juda katta qarzimiz bor. Iste'molchilarimizni ham ma'naviy jihatdan, ham iqtisodiy jihatdan, ham jismoniy jihatdan ularni jarohatlashga hech qaysimizning haqqimiz yo'q. To'g'ri. Masalan, mana telekanallar albatta iste'molchilarimizni ma'naviyatini yuksaltirishga xizmat qilish kerak. Jurnalistlar, mana munosabat ko'rsatuvida biz chiqib nimadir agar iste'molchilarimizni bir ko'nglini ko'targan bo'lsak, o'zimiz xursandgan bo'lamiz. Yoki bo'lmasa Ustandart agentligi, jamiki shu hamkor tashkilotlar agar yakdir bo'lib ishlasak, albatta iste'molchilarimizni ham ma'naviy jihatdan, ham sog'liqlarining jihatdan albatta mustahkamlashga yordam beramiz. Yuqorida aytganingizdek, albatta bu ishlarimiz tizimli davom etadi. Jamoamiz bilan kelishib oldik. Albatta sizni bundan keyin tinch qo'ymaymiz. Har bir sonlaringizda albatta Ustandart agentligi sizni yoningizda kamarbasta bo'lishga tayyormiz. Endi bu keyingi ko'rsatuvlarimizda biz teletomoshabinlar oldida mas'ulmiz. O'sha nazorat xaridi. Kerak bo'lsa u agar sifatsiz bo'lsa u mahsulot o'zimizni farzandlarimizning salomatligiga zarar yetkazadigan bo'lsa biz uni xuddi Rossiyadagidek kabi chet eldagidek kabi ochiq ko'rsataylik. Shunda halol tadbirkorlar ham xursand bo'ladi. Ya deydi raqobat bo'ladi, bular deydi buzib ketyapti. Keyin qanaqa buni nomlarini bugun o'qidim. Nomlarini yaqinlashtirib qo'yar ekan. Shunday nomi o'xshab ketadi, lekin sifat past, chalg'ituvchi omillar ko'p. Hammasi qarang shu qanday qilib shu bizani tushirmoqchi-da. Iste'molchilar hammasi atrofda aylan bir guruh odamlar deylik endi. Hamma tadbirkor emas, lekin u tadbirkorlar telefon qildi. Iltimos qildi saka, bularni yo'qotinglar. Bizani sifatli mahsulot, lekin sal qimmat. Boyagi sug'ushonka dedingizmi? Nima deydi o'zbekchasiga shu? Quyultirilgan sut. Quyultirilgan sutni ichiga masalan 50% suv quyib qo'yadi-da, 10 ming qilib qo'yadi. Aslida bu 25 ming turadi. Ana bozor ham sinadi, insonning salomatligi ham ketadi. Marhamat, shu narsalarni tahlili sifatida nima bir maslahat berasiz? Iste'molchilarimizga shuni aytib qo'ya qolamizki, bugungi kunda olinayotgan har bir oziq-ovqat mahsulotingizga juda ham e'tiborli qaratishingizni, olayotganingizda uni muddatiga, ishlab chiqarilgan yiliga, sanasiga va tarkibiga jiddiy e'tibor qaratishingizni so'rab qolamiz hurmatli iste'molchilarimizdan. Marhamat. Bir narsani aytib o'tmoqchi edim, hozir ochiq oydin bo'lish kerak nazorat xarid tadbirlari dedingiz. Agentligimiz tomonidan o'tgan yil davomida 88 ta mahsulot nazorat xaridi o'tkazildi. Uning 28 tasi noqonuniy sifatsizlik aniqlangan bo'lsa, bularning barchasi ochiq oydin agentligimizning konsumer.uz sayti bor. Mana shu sayt orqali ularning nomi hech qanaqa yashilmagan, ishlab chiqaruvchisi, qanaqa kamchilik aniqlanganligi, shu texnik reglament qancha 3% texnik yog'lar, palma yog'i bo'lishi kerak bo'lsa, shundan qancha qaysi mahsulotda necha foiz aniqlandi, qaysini 9%, qaysinda 19% aniqlangan. Shu hammasi iste'molchi uchun ochiq oydin yoritib kelinmoqda. Yana bir marhamat. Bo'ldi. Endi mana bugun iste'molchilarning huquqlarini himoya qilish mavzusi bo'yicha davras suhbat qilyapmiz. Mana hozir do'stimiz aytib o'tdilar, iste'molchilarni ogohlantirish masalasida mana iste'molchilar huquqini himoya qilishni paydo bo'lish to'g'risida mana akamiz aytdilar. O'zi asli bunday qaraydigan bo'lsak, iste'molchilar huquqlarini himoya qilish bu o'zi asli bizda muqaddas shu islom dinimizni paydo bo'lishi va bizni hududimizga kirib kelishi bilan bog'liq. O'sha yerdagi savdodagi halollik, birovni aldamaslik, tarozida urmaslik va hokazo va hokazo. Men aytmoqchi edimki, mana hozir aytib o'tildi shu tadbirkorlar masalasiga javobgarlikni yana ham kuchaytirish masalalari ham. O'sha tadbirkorlarimiz ham mana shu o'zimizni shu muqaddas dinimizda belgilab berilgan shu qoidalarga amal qilsa albatta bu yaxshi bo'lardi. Marhamat. Vaqtimiz yakunlanyapti. Marhamat. Bugungi kunda o'sha iste'molchilarimizni bir nafar bo'lsa-da o'sha huquqlarini tiklanishiga o'zini hissasini qo'shgan. Endi millionlar, mana 4 million dedik, bu juda katta raqam. Shularning mushkullarini oson qildi. Oson qilgan alohida agentligimiz nomidan shu jamoatchilik nazorat subyektlariga, ommaviy axborot vositalariga, barchalariga o'zimiz minnatdorchiligimizni bildirmoqchi edik agentlik jamoasi nomidan. Chunki ularning hayotidagi shu iste'molchining hayotidagi maishiy muammolarni, ularni qiynayotgan shu savollarga yechim topishda bu subyektlarni o'rni juda katta. Endi 30 sekund mayli agar bo'lmasa, demak bu boradagi hamkorligimiz davom etadi. Mana endi iste'molchilarning huquqlarini himoya qilish
federasyalar ya cemiyetler federasyası, cemiyetler federasyası, istimalçıların hukuklarını himaye kılış agentliği hamasını koşsa bir neçe milyon adamını Abdurauf aka muammosi hal bo'ldi. Bu juda katta ko'rsatkich. Bu oldin hiç qachon kuzatilmagan. Chunki bular prezidentimizning farmoni bilan tashkil qilindi. Bularga mana qo'shimcha juda katta ishonch bildiryapti. U standart bilan biz juda katta hamkorlik qilyapmiz. Ba'zan so'rab qolishar, qani natija? Mana natija millionlab odam. Lekin bu hali kam. Agar biz hammamiz birlashsak, birgalikda harakat qilsak, biz iste'molchi sifatida o'zimizda haq-huquqimizni joy-joyiga qo'yamiz. Shuning uchun hamkorligimiz davom etadi. Endi bugun kun bayram ham desak bo'ladi. Endi mas'uliyatli kunda shu xalqimizga ozgina xizmat qilgan bo'lsak, ularni nima deydi, nimadandir ogoh qilishga muvaffaq bo'lgan bo'lsak, biz uchun bu juda katta bir mas'uliyat. Faol iste'molchilarni bayram kuni haqiqatan. Shu. Mana o'sha muammoni ko'tarib chiqargan faol iste'molchilarni bayram. So'rovnomada ishtirok etgan haqiqiy faol vatandoshlarimizga ham juda katta rahmat. Aslında juda ko'pda fikri bor. Endi kimdir hafsala qilmaydi, kimdadir bir imkoniyat, lekin bularga ham katta rahmat. Mana bu ko'zguda aks etdi. Buni sizlar inobatga olasizlar. Sizlar albatta buni inobatga olasizlar. Kerak bo'lsa qonunchilikda ham mana shuni ko'rsatasizlar. Mana shuncha odam hozircha bu borada qoniqish hosil qilmayapti. Demak, ko'p ishlashimiz kerak. Muhtaram teletomoshabinlar, shuning bilan bugungi ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar.